Serbiya bilan Iroqdan chiqqan 4 nafar qochqin Bolgariyaning shimolida sovuqda muzlab halok bo'ldi. Politsiyaning ma'lumotida ular Bolgariyada boshpana olish tartibidan o'tishib, undan keyin Serbiya hududiga noqonuniy kirishni rejalashtirgan edi. Ochlik va ortiqcha semirish dunyodagi eng muammoli masalaga aylandi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotida 800 milliondan oshiq inson ochlikdan 1,5 milliard inson ortiqcha vazn bilan jabrlanadi. Shu bilan birga yana 2 milliard aholi organizm uchun vitaminga boy ovqatga yetisha olmaydi. Shokolad bir necha yildan keyin insoniyat ratsionidan yo'q bo'lishi mumkin. Sababi kakaoga talab 2020-yilga borib 1 million tonnadan oshsa, shokolad tayyorlashga xom ashyo yetmay qoladi, deydi ishlab chiqaruvchilar. Tanqislik hozirdan kuzatilib, kakao eng ko'p olingan Qito Divuarda joriy qurg'oqchilik hosilni ozaytirdi. Bir necha yildan keyin shokolad qora ikraga o'xshab, qimmat delikatesga aylanishi mumkin.